Hoca Akbar Sadırcanov degan birodarimiz savol. Ustoz Sodiq domla bilan yana yuzma-yuz uchrashish niyat bormi debdilar. Niyat, maqsad qanaqadir shunga harakat umuman yo'qmanda. O'sha avval Turkiyaga borganimda ham Sodiq Samarqandiy birodarimiz bilan ko'rishish maqsad, niyat, orzu bo'lmagan. Borganimdan keyin u tomondan taklif bo'lgan, ba'zi odamlar o'rtaga tushib ko'rishaylik deyishgan. Ular taklif qilishgan, osh qilib kutib o'tiribmiz deyishgan. Men o'sha Muhammad Avvoma hafizahullohni ziyoratiga borib kech qolib ketdim. Soat 5:00 bular va'da qilishgan edi. Soat u asrdan keyin 5 bo'lib ketdi soat kelganimcha. Shungacha kutib o'tirishgan ekan. Keyin kelib ko'rishib suhbatlashganman. Yana ko'rishdim, yana suhbatlashaveraman. Ular birodarimki, musulmon qardoshim. Ko'rishsam, mana bu gaplarni gapirish niyatim bor. Rojih marjih masalasini o'shanda ko'targanimda Sodiq Samarqandiy birodarimiz. Rojih buni olsak bo'lmaydimi qilib. Aytgandim men, qanday qilib rojihni olasiz, qanday qilib? Laknavi harom bo'ladi deyaptilar. Harom bo'ladi. Rojih marjih masalasi boshqa odamlarning haqqi. Sodiq Samarqandiyni rojih marjihga mutlaqo qobiliyati ham, diroyati ham, rivoyati ham yetmaydi. Rivoyat saviyasi ham yetmaydi. Kim uni yetadi deyatgan bo'lsa, haligi yuqorida keltirgan misolimga ko'ra aldanadi. Aldanadi. Bu rojih, bu marjuh desin o'zi. Masalan, ulamolarning gapiga suyanmasdan. Mana bu masalada bu rojih, bunda bu marjuh desin va bu masalani Sodiq Samarqandiyga taklifim bor. O'zlari shunga men haqliman desalar, mazhablar orasida bu rojih, bunda mana bu marjuh deb kitob yozsinlar. Yozib chiqarsinlar. Islom ummati uni o'qisin va buni qabul qilsin. 4 mazhabdan keyin Sodiq Samarqandiyya mazhabi deb yangi bir mazhabni qabul qilsin Islom ummati. Keyin aytaylik, bo'ldi, tan berdik, Sodiq Samarqandiy mazhabi bunga ham e'timod qilsa bo'ladi deydik. Birorta masalada Sodiq Samarqandiy mana shu masalalarda o'zi ulamolarning yuqoridagi gaplariga suyanmasdan bu rojih mumbarjih desin qabul bo'lmaydi birortasi. Ulamolar shunda ko'mib qo'yishadi. Kerakmi shu, kerak emaski? Yoz olmaydilar ya'ni, yozsinlarchi ko'raylikchi. Xos majlisda men rojih marjih qilaman, bu yoqqa ko'chaga chiqib olaman, bunda rojih bu marjih degan gaplari noto'g'ri, yolg'on gap, yolg'on qilib bo'lmaydi buni. Bo'lmaydi, qila olmaydi buni. Sodiq Samarqandiy yo'da tursin, katta-katta odamlar harakat qilib da'vo qilganda, o'sha zamonasini o'zida qo'lini ko'tarishgan, bo'ldi, men xato qildim deyishgan.